Monaklar yana Skyblock yangi olishga qaror qildim, chunki boshqa modlar yo'q undan ajoyib narsa yo'q edi. Shuning uchun go. Bizlarki mana bitta ekan, mana bu. Xullas, ko'ruvdinglar-ku birinchisida. O'sha oddiy nima edi? Skyblock bu. Nima? Meni qayerga? Uni taniyman. Ah. Nima qilamiz? Game nima? Bu nima? Açılar. Bundan so'rab ko'rdim. Go. Skyblock. Ibi obunachilar, o'lib qoldim. Seni deb bo'ldi, yaramas. Cho'chqa. Endi bizlar hamma joydagi gullarni olib olamiz. Va bittaniga sandiqni ochib narsalarni olamiz. Skyblockga ham bitta imkon berdik. Va undan ikkita, ikkita, ikkita va bitta blok olaymiz. Hozir bizlar toshli generator qilamiz. Obunachilar, bilmasanglar. Hozir ne qilamiz? Shuni teramiz va bu yerga lava qo'yamiz va tayyor desak ham bo'ladi. Endi bir ikkita nima edi? Mana shu tosh bo'ladi-ku, tosh bo'lakchalar, yo daraxt bo'la, daraxt, xullas daraxtlarni olamiz. Obunachilar, qotib qoldi. Nima qildim? Endi kovlayveramiz, kovlayveramiz, kovlayveramiz. Hapsha! Degani bildiryapti. Bunday qilib taxtalar yasaymiz. Yasal, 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 iltimos sendan. Bunday tayoqcha ikkita buni qo'yamiz. Undan kepka yasaymiz, kepkani olamiz. Po'chat, po'chatni ekib qo'yamiz. Sindiramiz va tosh kovlashni boshlaymiz. Obunachilar, bilsanglar kerak, nimagadir bu kichkina bo'lib qoldi. Bilmayman, kattarog'ini. Remont qo'ydimmi? Nimagadir воронка kerak bo'lyapti. Hali kelajakda albatta воронка yasaymiz va bu qo'yib qo'yamiz. Bo'ldi. Yo'q, narsa o'laman, o'laman, yo'q. Hamma narsadan uxladim. Yo'q, uxlamadim. Mana кирка. 5 ta toshdan bizga daraxt ham kerakligi esimga tushdi. Lekin menda 6 ta cho'pligi ham esimga tushdi. Jinoyatda кирка si nima bo'ldi? Pastga kovladi. Pissa, pissa, pissa deb cho'p chiqib keldik-ku. Sindiramiz, sindiramiz, sindiramiz. Yo'q, yo'q, yo'q. Ah, jo'ja, ah, jo'ja, jo'jalarim. Shu jo'jalarni yaxshi ko'rmayman-da. Yo, what? Yo, what? Yo, what? What? Tush! Ay, o'lsin tushmayapti-ku. Yo'q, yo'q. U bitta tushibdi. Nonni o'stirish kerak. Hozir nima kutib o'tirman almazlarga bostirishdan. Chunki men hozir suyak qamish orqali daraxtni o'stiraman. Ikkitada bo'lgan yo'q, lag bosib qo'yiladi. Endi pastga kovladik obunachilar. Ovga inolmaslarni topamiz. Ko'mir menga nima kerak ya? Ha, bu yerda almazlar ko'p edi. Eslolmasanglar, Skyblock videosini olganman. Hozir bang bo'lib hammasi kelishni boshlasa kerak. Skyblock, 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 Skyblock. Skyblock, Skyblock, Zombie Block, Skyblock, Skyblock, Zombie Block, Zombie Block, Skyblock, Skyblock. Yana bironta ham narsa ko'rinmayapti-ku. Oh yeah. Qani narsa? Железо chiqib keldi oldim. Sindiramiz va bizga yana taxta va ko'mir berdi. Bizga железный кирка, asfalt. Palov bor unga, ha mayli. Shu yana bitta temir. Nima almazlar chiqmayapti. Lekin temir muammo emas, lekin almaz muammo. Ana almazlarga bo'lmasam, ha ha ha, almazlardan boy bo'lamiz endi. Vaqt 3ta. Birinchi navbatda men nima edi yasab kelay. Verstayga qanday qo'limni o'tsam bo'ladi? Sinos. Oh yeah. IQ itini ko'ryapsizlarmi? O'rnachilar cheksiz, IQ cheksiz, faqat tushda cheksiz. Faloni ishi, ana filan, ne filan. Emas bo'ldi, Toshkentning notir qayt. Mana meni, verstagim. Ha, mana. Yo, chichvarnim, sevarnim, chichvarnim, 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 sevardim. Oh yeah. Temirlarda pishirishga nima qilib yana 5, 6, 7tasini olsak, 4 dona, yana 1 dona olamiz bo'ldi. Ko'mir qo'yib qo'yamiz. Garchi nima kovlaymiz aytaymi? Temir kovlaymiz. Nima joyda sindirib yuboramiz. Menga вообще farqi yo'q. Hamma temirlarni kovlayapman. Obunachilar, nimaga like bosmayapsizlar? Like bosinglar, lar. Nimaga obuna bo'lmayapsizlar? Albatta like bosib qo'yinglar. Nima eshitmayapsizlarmi? Like bosib qo'yinglar. Like bosib bo'lib qo'yinglar. Kommentariy ham qoldirib ketinglar. Xohlagan gapinglarni ham yozib qoldirishinglar mumkin. Yo'q, yana olmaslar chiqdi obunachilarim. Undan qo'shib Zumrad bo'lg'a. Men bugun ko'p battan moti ko'zimga tushdi. O'zi har doim shu mot bilan o'ynashni xohlar edim. Bugun men juda zo'r narsalar quraman. 8ta, 6ta bo'lib qolibdi-yu. Ha, bu yerdagi mana olish esimdan chiqdi. Olamiz. Yo'q, obunachilar, videoni qottirib turamiz. Voy, yana boshqatdan qilish kerak. Mayli. Bo'ldi, yana narsalarim mana nihoyat oldim. To'xtalarda mashitda temir ko'rganim. Ha, mana temir. Temirda ortiqchasi bo'lmaydi, obunachilar. Menga yana ozgina toshlar kerak. Chunki menga blokda muhim narsa bor. Hamma joyda zumrad almas bor. Lekin bu eng muhim joy emas. Bizning eng muhim joyimiz aytaymi qayer? Hozir ko'rsataman. Necha? 59 donami? Mayli. Aliyasi mozidan ko'ra yaxshiroq zati. Yarimtalikka bo'lsa, bir stak tosh. Latta chichiqaq, siyg'aq. Ay, mayli, shu yondan hozir qurilishdagi mana 96 hammasidan yasaymiz. Pur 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 pur. 9ta, 65ta, 100ta, 105ta, 106ta, 107ta, 108ta, 109ta, 30ta, 31ta. Bunda boshqa sanash bilmayman. Unga bir istagu 32ta bunisani aytadi. Buni bu yerdan surib yuboramiz, oyog'imizni shiqillatib, shiqillatib. Real paytida bizlar birinchi ulunman bu yerga boramiz, keyin almas aslaha qilib hamma joyga boramiz. Hi-hi-hi, bu yerda almas aslaha qilish mumkin obunachilar. Ko'rasizlar, videoni oxirigacha ko'ringlar. Like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Chunki sizlar hamma butun boshli videolarimda bitta obuna bo'lyapsizlar, ikkita, ikkita, ikkita obuna bo'lyapsizlar. Nima, shuncha videoni tayyorlash qiyin, oson deb o'ylayapsizlar? Bilasizlarmi, shuncha vaqtim ketadi. Shular bizga ko'rinmaganga o'xshaydi mana. Mayli, qaytgan saharlikdan qaytgandan keyin mana shuni olaman. Hi-hi-hi. Obunachilarim, nimaga like bosmayapsizlar? Bosinglar, la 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 la, like bosinglar. Hammasidan bo'ldi, hammasiga bosinglar. Ham bittasiga ham bo'lmasin, zo'r videolar chiqadi. Zo'r videolar chiqadi, albatta. Like bosinglar. Uning gapini rost gapiraman, ha. Obunachilar, like bosinglar. Va obuna bo'lib, kommentariyada xohlagan izohlaringizni, xohlagan narsalaringizni qilishingiz mumkin. Bitta likedan boshqa qiziq narsa yo'q. Oye, juda yaqin kelay deb qolganmiz. Bir istak o'zi yetarmikan, a? Ketdi, ketdi, ketdi. Ah, obunachilar, vaqt juda ham cho'zilib ketyapti. Yo'q. Ekran bu yerga tushib ketganiga tushib ketdim deb o'ylayman. Ikki bo'lib ketdik. Juda ham yaqin qo'yganman, tushib ketsam juda ham ahmoq. O'tir, o'tir, o'tir. Qolgan. Bu yoqqa kel, ahmoq narsa. Men buni hal qilishim kerak endi. Bu yoqqa kel endi. Bu videoni qotirib turishga to'g'ri keladi obunachilar. Bu videoni qotirib turib o'ldirgandan keyin videoni juda yasayman.